Alo. Alo. Ay, ammamga sim degan ekansiz. Nechilik kerak? Enangniki apalakkaga sim nechilik bo'ladi dedi sim. O'zi qanday sim bir Ay, Qara sim bo'ladi. Qulog'imning anig'ini ayting, 2,5lik deyapti. 2,5lik ama bir do'malak do'malak sim bormikan? Bor ekan, Apalakkaga nechilik kerak? Nechiligini bilmayman. Nechilik ekan o'zi? Sim baylashga osang bo'ladiki, miyang qirqga bo'lgur. Ay, menga qarang, so'gimingni tushuntirib gapiring, siz gapingizni nima deb yapsiz? Ha, sim dedim. Sim nechiligini ham bilaman, angi sutday. To'pay. 3 kilo kerakmi? Ye. Menga ham boshmadoqday nimani olib kelma deyapman. Ay, tentakda, qistirib ketaman deb gapda.